durdun mindenmay. Tüm hayattan mano izlenmay. Sen de belgine sos kamay tolmay. Koydum indi dertni anglamay. Bunda yuragim muhruh sezmaydi. U hiç kimge işonmaydi. Bas ham janjal ham bolmaydi. Yok boşladım. Ben o zaman emasdim. Ateş kellerdim. Oşanda gözümde men ham unuttum. Sevgendim endi konikten. Hatıramı boşattım. Hammasi uçum men geçirdim. Yorug'lik korundu. Endi ayt oldum. Dilimni açtım. Şunchaki ketendi. Duydum bas. Hayatımız olsa bir labirint. Oyna onda gerekse sabırın. Uygun demak u aniq shu yerda bo'lgan. Balki uzoqqa ketmagandir. Qidirib ko'rarmiz. Opa! Oo! Yomon emas. Bo'ldi ber. Asalni muzimni. Oy buni shirinligini. Bugun hamma narsa ortda qolishi kerak. Shuning uchun harakat qilishimiz kerak. Hamma narsa? Nima? Siz asal o'limini unutmoqchimisiz? Senda gapim bor edi. Kimdan so'rashni bilmadim. Marakaga borsam davlatdan jahli chiqmasmikin? Sen ham borasanmi o'zi? Damir. Sanjarning dadasining ahvoli qalay? Sanjar qo'ng'iroqlarimga javob bermayapti. Shifoxonada oyisini xafa qilib qo'ygandim. Qanday uzr so'rasam bo'ladi? Ali. Uni bir muddat o'z holiga qo'y. Ozgina mazam yo'q. 3 kundan beri uxlamayapman. Nimaga? Nimaga deysanmi? Timurni avtohalokati seningcha baxtsiz hodisami? Xotirjamligim menga yoqmayapti. Bu ishlarni sir saqlashni sen menga aytganding. To'g'ri, aytgandim. Vahimaga tushganing uchun aytgandim. To'xtasang-chi, Feruza. Nima? Nima mendan qochib yuribsanmi? Ha. Timur uchun mendan halam xafamisan? Chin so'zim. Agar senga qadrliligini bilganimda bu gaplarni aytmasdim. Lekin sen mendan yashiryapsan. Nimani bilging kelyapti? Sen uchun hamma narsa hazil. Hattoki anovi Instagramdagi qizni ham mendan ustun ko'rding-a? Thank you.
kelsa endi ketishing kerak. Men Asalnikiga borishim kerak. Menga qara. O'zi qanaqa qiz edi? Kimdan so'rasam ham hech kim gapirmayapti. U ajoyib qiz edi. Juda ham ajoyib. Metalni ham eritib yuborishga qodir edi. 18 yoshda vafot etgan bo'lsa ham, lekin 100 yil yashab qo'ygandek. Ajoyib qiz ekan. Nima ham derdim, afsusdaman. Yaxshisi yur, toza havoda ozgina aylanib kelamiz. Ahvolimni ko'ryapsan-ku. O'yin kulguga umuman xushim yo'q. Ularni unut demayapman. Shunchaki toza havoda ozgina aylanib kelamiz. Yura qol, ancha kayfiyatingni ko'tarasan, yur. Xo'p, mayli. Ana, Davlat. Rahmat. Davlat, tur o'rningdan. Uzr. Uzr. Lola, uzr kechirasan. Uyingni ham ostin-ustin qilding. Yaxshisi, ularni bu yerdan olib ketaman. Yo'q. Hech qisi yo'q, hammasi joyida. Tepada zerikib ketdim. Nega meni chaqirmayapsiz? Nima men yetimman? Gafur anonda qoldimi? Senga topiladi. Yaxshi. Davlat. Yana tepagam. Marakaga borishimiz kerak. Uyda seni hamma kutyapti. To'xta. Kelaver. Lola, uzr kechirasan. Hech qisi yo'q. Hammasi yaxshi. Nima qilding? Keldingmi? Sen Davlatni qayerdaligini bilmaysanmi? Darsdan keyin ko'rganim yo'q, tinchlikmi? U hali ham kelmabdi. Hech qayerdan topolmayapman. Menga qara. Meni qo'ng'irog'imga baribir javob bermaydi. Sen qo'ng'iroq qilib ko'r. Bilmadim, foydasi bo'larmikan. Xo'sh. Javob bermayapti. Yana bir marta qilib ko'r. Hozir. Yo'q, foydasi yo'q. Javob bermayapti. Davlat, kelib-kelib shu payt yo'q bo'lasanmi? Menda boshqa bitta taklif bor. Nima? Instagramidan qidirib ko'rsammikin? Mayli. Topdim. Ulolaning uyida ekan. Vaqti cho'g'lik qilyaptimi? Qani? Menga qara, Ravshan. Menim chunga nimadir bo'lgan. Qani tur ketdik. Sen uni nega to'satdan g'oyib bo'lganini bilasanmi? Yo'q. U hech kimga aytmasdan ketmagan bo'lardi. Meni ko'rganing deydi, bir ham chiroyli edim. Ajoyib. Yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsan? Biz Asalning uyiga. Uni ota-onasidan xabar olganini boryapmiz. Sen hech qayerga bormaysan. Aka, yo'q. Nilu, men seni akangman. Men aytganim bo'ladi, tushundingmi? Xo'p. Mahsulotlarni hisoblash kerakmi? Ha, boshim ham qotib ketdi. Aka. Nima? Sizga yordamlashaman. Lekin dadam bilishlari shart emas. Regina, uzr. Sen ketaversang bo'ladi. Hech qisi yo'q. Sizlarga yordam bermoqchiman. Shunda tezroq tugatamiz. To'g'rimi?
Nima qilishimiz kerak? Boshlaymizmi? Of tonight. Gafur. Musiqa ham ajoyib o'ynayapsan. Openga ham o'rgat. Madina. Tur sen ham Gafur bilan birga o'ynamaysanmi? Yo'q, rahmat. O'ynagim yo'q. O'zing bilasan, qanaqa qilib o'ynayapti. Lola, uylarda qishki basen bormi? Bor. Ko'rsatib bera olasanmi? Albatta, ketdik. All I need is no. Lola, qayerga ketding? Ey, qayerga ketyapsan? Ularni tinch qo'ysang bo'lardi. Gafur. Ota-onasi yo'qligidan foydalanib, xohlagan ishingni qilayotganingdan xursandmisan? Yoqimli eshitilyapti. Bilasanmi nima? Miyamdagi ovoz hech tinchlik bermayapti. Ey, Gafur! Necha yildan beri to'xtatolmayotgan miyamdagi ovoz haqida gapiryapman. Ortga qaytara olmaydigan darajada. Og'riqli ovoz. Lekin seni baxtli bo'lishing uchun esa. Surprise! Men senga o'xshab narkoman emasman. Narkomanlik ayb emas. Sen kursdoshlaring orasida Damirning yo'qolishiga kim aloqasi bor deb o'ylaysan? Bu haqda bilishim qayerdan bildingiz? Masalan, suhbatni boshlaganimizdan beri ko'zimga biror marta qaramading. Siz opam bilan gaplashdingizmi? Madina bilanmi? Ha. Nima haqda? U bilan gaplashing. Hoy. Sevgan qizing bormi? Ha, bor. Chiroylimi? Ha. Menga ko'rsata olmaysanmi? Mayli. Mana. Haqiqatan ham chiroyli ekan. Unga sevishingni aytganmisan? Hozircha yo'q. Nega? Ko'rmayapsanmi? Shuncha ish turibdi. Hammasi o'zimga qolib ketgan. Menga qara. Yuragingdagi gaplarni do'kon ishlari bilan berkita olmaysan. Ko'p cho'zma. Bilib bo'lmaydi. Qachondir u seni hayotingdan butunlay chiqib ketishi mumkin. Unga qo'ng'iroq qil. Qani oldik? Bitta shisha uchun 200 ming yaxshi deb o'ylaysanmi? Bu undan ham qimmat. Senga bir savol bersam maylimi? Meni o'g'il bola do'stlarim ko'p bo'lgan. Agar shuni so'ramoqchi bo'lsang. Asalni o'limida seni aybing bormi? Gap bu yerda ekan-da. Mana nega ortimdan kuzatib yurgan ekansan? To'xta. Uni o'limiga aloqang bormi deyapman.
Sen bunga aralashib qolganmisan? Haqiqat men uchun ham shafqatsiz bo'ladi. Mayli. Ha? Aloqam bor. Ey, men hammasini bilishni xohlayman. Nega bunday bo'ldi? Uni ahvoli oldin yaxshi edi. Yozgi ta'tilni buvisinikida o'tkazganimizda hammasi yaxshi edi. O'qish boshlandi-yu, shu ahvolga tushib qoldi. O'zim ham bilmayman. Nega dardlarimni senga aytayapman? Bu gaplarni aytishing uchun seni do'sting bo'lish kerak. Madina, sen bemalol menga ishonishing mumkin. Rahmat senga. Davlatni ham sindirgan narsalar uchun uzr so'rayman. Hech qisi yo'q. Ular arzimagan narsalar. Bo'ldi, endi ketamiz. To'xta. G'afur. Nima qilyapsan? O'zi davlatni sindirgan narsalari yetadi. Ketaylik. Biz ketamiz. Bo'pti. Sizlarni kuzatib qo'yaman. Tashvishlanma, qo'yaver. Qani kir. Kir. Bo'loqo. Kir. Sekin. Ey, baxtliman. Sekin. Sababi. Oyog'ini yech. Sizlarda do'stlarim bor. Oyog'ini yech, davlat. Mana shunday. Sekinroq. Sekin. Sekin, sekin. Bo'ldi. Rahmat sizlarga. Ketamizmi? Ichkariga o'kiraylik. Stop, stop. Ketib qolish yo'q. Bugun hammamiz birga uxlaymiz. Xuddi yoshligidagidek. Xo'p. Yur kiramiz. Qara, lekin ketib qolsang. Bo'ldi. Ehtiyot bo'l. Sekin. Ke. Chiroqni yoq. Qayerdan yoqiladi? O'ng tarafda. Jinursin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sen hali ham shu yerdamisan? Ha, yaqindagina ishlarimni tugatdim. Endigina ketmoqchi bo'lib turgandim. Yaxshi. Kuchugim qani? Haligi u tepadagi vazani sindirib qo'ydi. O'zini yomon tutgani uchun qamab qo'ydim. Lola, kuchugimni qamab qo'yganingni boshqa ko'rmay. Seni vazifang uylarni yig'ishtirish. Xo'p bo'ladi. Agar sizga boshqa hech narsa kerak bo'lmasa, ketmoqchi edim. Mana shu yerga qo'ya qol. Dadajon, qani? Nilufar, o'qishinga boraver, kech qolasan. Ha qizim, bora qol. Oyim bilan o'zimiz amallaymiz, bora qol. Yo'q, o'qishdan qolish muammo emas. Hamma tushunadi. Tushunishni xohlashmasa, bu ularning muammosi. Yo'q qizim. Ha, akamni do'konga qarab turgani yaxshi. Sizga yoqadimi, yo'qmi, lekin biz ham shu yerdamiz. Va siz bunga ko'nikasiz. Thank you.
Yaxshi dam oldingmi? Damir bilan gaplashganlaringda nega jahlim chiqishini bilasanmi? Ha. Uni akasini debmi? Men ham shunaqa deb o'ylardim. Asalni Damirni akasi o'ldirgani uchun jahlim chiqmaydi. Bu meni boshqa sababdan g'azablantiradi. Bir narsa azob beradi. Men unga yordam berishim mumkin edi. Davlat. Nima? Men u bilan gaplashdim. U baribir ketmoqchi. Biroq nima qil? Kim? Asal. Men u bilan gaplashdim. Baribir foydasiz. Damir. Meni tinch qo'y. Iltimos, Davlat. Asal qochish rejasini bayram kuniga rejalashtirgan. O'sha pullar bilanmi? Akang o'z haqqini olyapti. Lekin sen uni sotmoqchi bo'lyapsan. Tupurganim bor hammasiga. Buni hammasini seni singling uchun qilyapman men. Bilmadim. U meni hozir umuman eshitmaydi. Ha. Menga ham quloq solmaydi. Lekin sen buni boshqa yo'lni topishing kerak. Ota-onang bilan gaplashib, uni bu yo'ldan qaytarishing kerak. Balki qila olarman. Lekin bu ishni qilishni xohlamayman. Bu nima deganing? Bu shunaqa deganimki, bilganini qilaversin. Damir yordam so'radi. Men esa uni istamadim. Davlat. Meni bir narsa qiziqtiryapti. Balki u rost aytgandir. Haqiqatdan ham u qotil bo'lmasa-chi? Seni qotil. Ozodlikda yurganini bilib turib. Bunga qanaqa qilib chidayman? Ravshan? Nima bo'ldi? Nima qilding? Menimcha u nafas olmayapti. Kim? Kim nafas olmayapti? Sizlar nimalar bo'lyapti bu yerda? Bor qo'ylayapti. Ravshan, mana buni bekitishimiz kerak. Mana. Endi gapa. Kim nafas olmayapti? Ravshan, javob bersang-chi, kim nafas olmayapti? Balki uni shunchaki ketkisi kelib qolgandir. Nega ketkisi kelib qolgan bo'lishi mumkin? Aslida Damir umuman bu o'qishga qaytmasligi kerak edi. Nima deb o'ylaysiz? Damir bu pullarni noqonuniy yo'l bilan topgan bo'lishi mumkinmi? Mendan nega bu haqda so'rayapsiz? Buni balki Feruzadan so'rab ko'rarsiz.
Nega aynan Feruzadan? Bilmadim. Uni do'stlari bilan har xil hodisalar bo'ladi. Kechirasiz, men hech narsani bilmayman. Yaxshi. Unda ketishingiz mumkin. Feruza, senga nima bo'ldi? Hech narsa. Feruza, seni yaxshi bilaman. Yoki buni ham yashirmoqchimisan? Damir shunchaki g'oyib bo'lmagan. U o'lgan. Damir 2 kundan beri yo'q. Unga nima bo'lganini bilsangiz, hozir ayting. Ertaga kech bo'lishi mumkin. Biz bir guruhda o'qigan bo'lsak-da, lekin u bilan hech gaplashmaganmiz. Balki yolg'on gapirayotgandirsiz. Yolg'on gapirib nima qilaman? Yaxshi dam oldingizmi? Bobojon, men sizni yaxshi ko'raman. Siz hali tuzalib ketasiz. Lola, qizim. Hozir. Lola? Hozir, boryapman. Men hozir kelaman. To'xta, bu yoqqa kel. Qo'yvor. Nima qilyapsan? Menga qara. Asalni o'limiga aloqador bo'lgan barcha bilganlaringni militsiyaga aytishing kerak. Shunchaki anonim holda aytsang bas. Meni hali ham Asalni o'limida aybdor deb o'ylayapsanmi? Kecha o'zing aytding-ku. Kechirasan. O'yin o'ynayapmiz deb o'ylabman. Shunaqa dedim ham deylik. Seni nima ajablantiryapti? Meni ajablantirayotgan narsa Asalni o'limiga aloqang borligi. Bilmadim. O'zing ayt. Sen meni xayollarimni buza olmaysan. Nima endi unga o'tdingmi? Kerak emas, Ravshan. Kerak emas deysanmi? Men bilan nega bunday qilyapsan? Nega deysanmi? Seni foydang uchun. Damir bizdan shubhalanyapti. Uni nazorat qilyapman. Xuddi Timur kabi. Sen yaxshi uddalayapsan. Menga oson deb o'ylaysanmi? Nima meni baxtli deb o'ylayapsanmi? Bilib qo'y, o'sha Asalni o'limidan keyin men baxtli emasman. To'xta, Feruza. Hammasi tugagandan keyin biz yana birga bo'lamizmi? Hazillashyapsanmi? Odamlar o'z sirini qayerga yashirishadi? Video surat yoki telefondagi xabarnomasigami? Nima? Sen uni telefonni o'g'irlamoqchimisan? Buning uchun seni o'qishdan haydashadi. To'xta. Damir, haqiqatan ham bu yerda bo'lmaydi. Ertaga klubda ziyofat. U yerda odamlar ko'p bo'ladi. O'zim ham telefonimni 2 marta klubda yo'qotganman. Bittasini o'zim o'g'irlaganman. Damir, senga o'xshamaydi. Hatto bir marta do'konda narsa ham o'g'irlamaganmisan? To'g'risini aytsam,
Mayizam o'g'irlamaganman. Shunchaki sen o'g'irmassan. Ayg'oqchi ham, tergovchi ham emassan. Menga aytganlaridan keyin indamay o'tirishim kerakmi? Damir, sen haqsan. Uni telefonida hamma narsa bor. Ozgina omad bo'lsa, Feruza bizni qo'limizda bo'ladi. Ali. Yaxshimisan? Menga kimyodan yordam bera olmaysanmi? O'zimni muammolarim o'zimga yetadi. Men biz do'stmiz deb o'ylagandim. Baholarimni ko'rding-ku. Men shunchaki imtihonga tayyorlanishim uchun yordam so'rayapman. Mendan emas. Davlatdan so'ra. Ravshan, yaxshimisan? Senga nima bo'ldi, o'rto? Meni qo'rqitma, o'zingga kel. Yaxshi. Qani tur. Tur. Sekin. Sekin. Qani. Yuzingni yuv. O'rto, sen nima hali ham dori ichyapsanmi? Ular menga yordam bermay qo'ydi. Ravshan, senga nimalar bo'lyapti? Hammasiga o'sha albasti Feruza aybdormi? Uni xayolingdan chiqar va yashashda davom et. Bu oson deb o'ylaysanmi? Men xayollarimni boshqara olmayapman. Ular xuddi meni o'ldirib borayotganga o'xshaydi. Endi sen bizni psixologimizga aylanibsan-da? Yo'q. Psixolog emasman, men bemorman. 12 yoshimdan beri o'sha birinchi xurujdan beri davolanaman. So'nggi paytlarda esa ahvolim yana ham yomonlashgan. So'nggi paytlarda faqat menda muammo bor deb yurardim. Sen menga muhtoj eding. Meni siyoning deymasdim. Biz birga bo'lsakkina hamma to'siqlarni yengib o'tamiz, o'rta. Men seni imtihonlaringga yordam beraman. Kechqurun uyimga borib tayyorlanamiz. Xuddi avvalgidek. O'zingga keldingmi? Senga qo'ng'iroq qildim. Ha, kechirasan. Dadamni ko'chaga yordam berayotgandim. Oying yaxshimilar? Ha, yaxshilar. Ular shunchaki ajrashishyapti. Bu hayot to'xtab qoldi degan emas. Ha, kecha qo'ng'iroq qilmaganingga dorini boshqadan olyapsanmi deb o'ylagandim. Bir ikki marta boshqasidan oldim. Bu hech nimani o'zgartirmaydi. Hech narsani o'zgartirmasa, bularni nimaga menga aytyapsan? Shunchaki menga zarur bo'ldi. Bundan keyin sendan olaman. Bundan keyin bo'lmaydi. Bu nima deganing? O'g'lim,
Dadayni ko'tarishga yordamlashib yubor. Sanjar, unday qilma. Men jiddi aytayapman. Meni hayotim izdan chiqdi. Seniki ham izdan chiqishi mumkin. Bu ishimiz yaxshi emas. Men to'g'ri yo'lga qaytdim. Sen ham qayt. Sanjar. Bo'pti. Sanjar. Nega qarab turibsan, yoz? Yoz. Hop. Endi buni qo'sh. Qo'shdingmi, qo'sh oldin? Qo'shdim. Iye, salom. Ali, qalaysan? Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Seni kelishingni bilmagandim. Hammasi joyida. Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi senlarga? Nega hamma narsani men oxirgi bo'lib eshitishim kerak? Senlarni do'sti bo'lgandim. Davlat, shoshma. Davlat. Damir, bu ishdan voz kech. Bu atiga bittagina telefon bo'lsa. Men bittagina soatni deb bu yerda o'tiribman. Aynan shuni aytmoqchiman. Sizni bu yerdan ozod qilishimni xohlaysizmi? Ey. Timurga o'xshab kasalxonaga tushib qolishim mumkin. Yoki asalga o'xshab yerni tagiga. U qizni atrofida o'ralashma. Bunday qilishing arzimaydi. Damir, meni bu yerdan ozod qilish seni qo'lingdan kelmaydi. Bo'lmasa kim qo'ldan keladi? Ha? Hech kim hech nima qilmayapti-ku. U yerda hamma qizil ko'ylakda bo'ladi. Men buyurtma bergan ko'ylakka kelsak, voy, ta'riflashga til ojiz. Gafur bizni u yerga kiritib yuboradi. Yuqorida biz uchun alohida xonasi bor. Sen bu narsadan qop ketma. Ha, albatta.